Ha bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şe'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli ustazlar, sizlarla bir yil bo'lgan ekan ko'rishganimizga, to'g'rimi? Qishda boshqalar bilan ko'rishdikmi? İşte ya bir geldik. Şeyh Ahmet numara bugün ikinci gün. Bugün Toshkent İslam İnstitutu'nun modul bölümü yönelişide, yani iktidarlı imamlardan Ali Mahat diplomi uchun o'qiyotgan talabalarimiz bilan, ustozlarimiz bilan suhbat. Bu suhbatimizni Alloh subhanahu va taolo o'z manfaatli qilsin. Va mavzularimiz erkin mavzuda, to'g'rirog'i sizlar o'zi o'qiyapsizlar, Qur'on, hadis, mahatta qanaqa ya'ni ta'lim tizimi bo'lsa, shu tizim bo'yicha o'qiyapsizlar. Ustozlar mahatni ustozlari saviyali keng miqyosda ta'lim berishadi. Alloh taolo o'qiyotgan ilmiylarni manfaatli, foydali qilsin. Bugun inshaalloh din ta'limotlari bo'yicha umumiy teologik suhbatlarda davom etyapmiz. Shu suhbatlardan ba'zilarini gaplashamiz. Qur'on va sunnatdan xohlagan odam xohlaganini gapiraversa bo'ladi, Qur'onni monopoliya qilishga hech kimni haqqi yo'q degan iddaolar har joyda eshitilib turibdi. Xo'p, Qur'ondan hadisdan xohlagan odam xohlagan gapini gapiraversa, unda institutlarda o'qish nima kerak bor? Nimaga o'qiyapmiz biz? Nimaga shuncha tashvish, shuncha xarajat, vaqtni ajratib, hamma narsani tashlab kelib o'qiyapsizlar? Va ta'lim tizimida yurgan odam biladiki, kitob ko'rishni boshlaganingizda kitob ko'rmagan odamlarning gaplari asosan quloqdan eshitilgan gap bo'lib chiqadi. Ya'ni ko'p narsani odamlar bexabar shaklda tarqatadi. O'zi bilmaydi nima haqida gapirayotganini. Qur'ondan xohlagan odam gapirsa bo'laveradi, sanlar Qur'onni monopoliya qilyapsan degan gap o'ta saviyasiz gapligini kitob ko'rgan odam biladi. Hozir bir qiziq anaqa bo'lib qoldi mavzuga biroz aloqador bo'lgan uchun sizlar bilan o'rtoqlashay. Bir yaqinda o'sha bir chala jurnalist bor. Chala jurnalist Bobo Murod Abdulla degan. Abdullajon. Osmondan tushgan odamga o'xshaydi o'zi to'g'ri ham. Alaykum assalom rahmatulloh. Shu endi pul topish yo'lini YouTube'dan qidirdi shekilli. Yani harakat qilyapti, iloji boricha trendda turgan odamlarga tashlanib, o'zi o'shnaqangaligi otarchilarning uslubi bor. Biroz odamlarning e'tiboridan chetga chiqib qolsa, trendda turgan masalalarni ko'taradi-da, nima bo'ladi? PR qiladi, PR menejerlari shuni o'rgatadi. Nima sharmandalik bo'lsa ham shu harakat qiladi, shunaqa narsa qilishlikka. Bizni musulmon ummati tan olgan, eshitib yurgan, hurmat qilayotgan, dini diyonat masalasida o'shanga quloq solayotgan, Qur'ondan sunnatdan gapirsa samimiy gapirayotgan odamlarni allachilar bular, xalqni aldab yurgan odamlar deb haqorat qilib post qo'ydi. Masalan, bitta odam sizga to'g'ridan to'g'ri kelib, hali o'rganmasdan, xulosa qilmasdan allachi desa, bu yaxshi gapmi, yomon gapmi? Haqoratmi? Tuhmatmi? Allani xotinlar aytadi o'zi. Birinchidan bir musulmonni xotin deyapti. Allachi deyapti. Ya'ni allachi deganda ikkita suhbatini ovalayapti-da butun boshli faoliyatini odamlardan ko'z yumdirib, mana shu gapi allachilik deyapti. To'g'rimi? Haqorat bu o'zi. Shu gapni o'zi haqorat, tuhmat. Va buni orqasidan o'zini gapini qo'llab-quvvatlash uchun Qur'ondan arabiy matnda oyat o'qiyapti.
Demoqchiki, arabcha matnni o'qiy olaman men. Dindan xohlagan odam gapirsa bo'laveradi demoqchi. Musulmon, ya'ni kesimga, musulmon jamoaga xitob qilar ekan, musulmonlarning aksariyati hurmat qilgan, muhabbat qo'ygan odamlarni allachi deb haqorat qilib, trend uchun masala qo'yibdi. YouTube'ga qo'yibdi masalasini. Pul uchun qilyapti buni. Çünkü ulardan atvet bo'lsa, ya'ni javob bo'lsa, ularni kuzatuvchilari ko'p, jamoasi katta va xursand bo'ladi, bu yana trendga chiqadi. Buni nima uchun aytayapman? Uni asosiy da'vosi shu. Qur'ondan xohlagan odam gapiraveradi, haqqi bor demoqchi. O'zi siyosiy fohisha, tagini surishtirsangiz, hayotini siyosiy fohishalikka atagan odam. Uni qamalish masalalari jurnalistik o'sha fohishalik san'atini jurnalistik san'ati deb odamlarga ko'rsatishi meni qiziqtirmaydi. Bu odam boshiga mushkulot tushganda ro'mol o'ramaydigan onasiga ro'mol o'rattirib chiqib, odamlarga islomiy fon bilan o'zini qutqargan odam. Endi bu musulmonlarga tashlanyapti. Ya'ni İslom haqida xalqning aksariyati imomlarga labbay deb turganlari bularga yoqmaydi. Nima deyapti? Ular allachi deyapti. Ya'ni bular alla aytadigan onalar, xotinlar xalqni allalayapti deyapti. Bu joyda faqat nafaqat bu ulamolarni yoki islom ummati hurmat qilib turgan peshvo talibi ilmlarni misol uchun haqorat qilyapti. Balki bu xalqni ham haqorat qilyapti. Nimaga? Alla aitsa uxlab qoladigan o'ta ahmoq xalq emas bizni xalqimiz. Alloh aytib ko'rchi qani? Senga beraylik. Sen allachi deyapsan, shu ulamolarni aytgan gapini allachi deyapti. Sen Alloh aytib uxlatib ko'rchi bir xalqni. Yo'q, xalq senga ahmoqmi bir kishi Alloh aytsa uxlab qolaveradigan. Xalq uni ulamolarni gapini eshityaptiki, tushunyaptiki ularga ergashyapti. Bu ularga nima qilyapti? Ta'sir qilyapti. O'shaning uchun yo'q, Qur'ondan hamma gapirish kerak. Qur'ondan mana biz ham gapira olamiz deb o'sha Qur'oni Karimni bir oyatni o'qiyapti. Oyatni arabiyasini o'qiganini eshitsangiz, endi qo'limdan kelgancha o'qidim deydi. Arabiyasini o'qima? Qo'lingdan kelmasligini bilib turibsan. Arabiyasini o'qima, o'zbekchasini o'qinginda men shuman degin. Nima qilasan arabiyasini o'qib? Savol, nimaga arabiyasini o'qiyapti? Men bilaman deyapti de, bilmesliğini bildirip koyuyapti. Din furuş, dinden faydalanıyapti. Ala anfusikum ayeti bara, o şu ayette yani güvahlik biriler, adaletli turunlar, güvahlik birinler degen ayetini okuyapti de, ahiredeki ala anfusikum ayetini anfusikum deyapti. Şunu okuyapti. Bilindi. Haligi bir zarbul masal var. Şakal rang rangli oraya çüşüp getipti. Çüşüp getkenken bir taşkarıya çıksa acayip rang bop kaptı hamma yugu. Acayip. O da şakal o da. Kiin oynaya tikilip karab ben tavuska eğlenip kaldım. Dipti. Kiin bir cahaya varıp tavusların içine ben tavusman eşiğini açıylar dese içkardaki tavus aytgan ekan. Tavus bu senin bir tavusçasiga sayrab ber debdi. Dese sayrayman deganda şakalçı avaz çıkargan. Avazdan bilip qolgan. Bu zarbul masal. Her bir dinden faydalanayotgan dini matnlarni Kur'an'ını aytib onun manasını ulamalarının aytgan manasını aytib mana şunga ko'ra masala bu deyotgan rangi o'ralgan tavus ko'ringan har bitta tavus tavus emas. Shoqol bo'lishi ham mumkin. Bobom Murod Abdulla shoqol. Uni erkak urug'achisini bilmadim lekin shoqolligi aniq. Qur'ondan dindan foydalanishlik ozgina mato uchun, dunyo hayoti uchun foydalanishlik sharafsizligiga qo'l urgan odamlar. Endi nima deyapti? Men haqimda ham gapirgan ekanda Abror Abdullayev degan. Men aytdim Abdullayev emas meni familiyam. Jurnalist misan? Jurnalistik surishtiruvni to'g'ri olib. Abdullayev boshqa familiyani aytyapsan. Ha, Abdullayev emasman, bu bir. Ikkinchidan seni filologiyangni bilamiz. Filologiya nima degani? Bir inson, jurnalist
filologiyadan xabardor bo'lish kerak. Ega kesimni joyiga qo'yish kerak. Aniqlovchi to'ldiruvchi holni o'rnida ishlatish kerak. Tushum kelishigi bilan qaratqich kelishigini aralashtirib yubormasligi kerak. Jurnalistdan talab qilinadigan narsa filologiya. Uni yozgan, matnini o'qigan odam bu jurnalist bo'lishi mumkin emas. Ya'ni bo'lishi mumkin, saviyali jurnalist bo'lishi mumkin emas. Dedim shu gapni. Desan nima deydi? Jurnalistlar haqida sen aytgan gap gap hisoblanmaydi. Jurnalistni deyapti. Jurnalist tanqid qilish kerak deyapti. Hoppa, qo'lga tushdingiz-ku. Qur'ondan xohlagan gapiraverar ekan-da, jurnalist haqida faqat jurnalist gapirar ekan. Tilka idan qismatun diza. Qur'oni Karim buni adolatsiz taqsim deydi. Sen jurnalistikani himoya qilar ekansan, jurnalistga tanqidni faqat jurnalist qilsin deyapsan. Seni katta xolayni tom orqasimi jurnalistika monopoliya qilasan. Ha, Qur'oni Karim agar gaping to'g'ri bo'lsa, Qur'oni Karimga ham sen gapirishga haqqing yo'q. Bekorga o'qimayapti buncha talabalar. Chunki o'qitilmasa, shunga o'xshagan Bobomurod Abdullaga o'xshagan sharafsizlar millatini sotib Qur'ondan foydalanib men deydi, tovusman deydi. Ishonib yurishimiz kerakmi shunga? Yo'q. Endi biroz qisqaroq bunga javobini aytib qo'ydim. Hozir yana post chiqaribdi. Yuqorida aytgan ular allachi deb haqorat qilganlar javob bermagan birortasi. Men endi jonli efirda bir eshitgan narsamga javob bergan edim. Xursan men javob berganimga. Meni arzimaydi degan ekan. Birinchisi dedi. Endi o'zim uchun alohida post qildi. Arzilkamdanki post qilganda. Javobni kutgan bu. Kechasi bilan uxlamagan, iloyo javob qilsin deb tahajjud o'qigan menimcha. Duolari ijobat bo'lib men javob berdim bunga. Endi tushgan pul halol, mayli yeyver bemalol, chunki boshqa yeydigan narsang yo'q, sotishga narsang qolgani yo'q. Endi bunaqa yo'lga o'tdi. Yaqin 40 minut atrofida faqat men haqimda bahs suhbat qildi. Agar duxi yetsa, jonli muloqotga bahsga chaqiraman. Shu gapimni bolalar yetkizib qo'yasizlar jonli efirda. O'sha aytgan taklif da'volari to'g'risida gaplashaveramiz. U tuhmat qilsa bo'laveradi, o'zi shunaqa bo'lyapti. Bular bizga sakrayapti, haqorat qilyapti, allachi deyapti, sharafsiz deyapti-da. Indamasak ana indolmayapti. Bular tili qisiq deyapti. Javob bersak ana ko'rdinglarmi, bular hamma bilan bahslashaveradi deyapti. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Sizlar aytgan singari yo'l bilan yurmaymiz, o'zimizni tanlagan yo'limiz bor. Mana javob berdim men, endi xursand bu. Buni ham kesib tarqatishadi. Men yoddan aytyapman ko'p narsani. U o'tirib olib, oldiga yozib olib, montajlarini qilib, u 1 soat harakat qilgan. 40 minutlik narsani yozishga kamida 2 soat vaqt ketsa kerak. YouTube'ga qo'yib qo'yibdi. 40 minutlik roligida 3 ta reklama ketdi. Bu degani pul ishlayapti. Pul uchun qilyapsan, Bobomurod Abdulla. O'zimdan so'rasang berardim. Mayli YouTube'dan olib turaver hozircha. Lekin umumiy mavzu shu. Men voqealigini aytib, biroz sizlarni mavzuga qiziqtirish uchun aytyapman-da. Qur'ondan xohlagan odam gapirsa bo'laveradimi? Jurnalistikani xohlagan odam tanqid qilsa bo'lmasa ekan-da, Qur'ondan xohlagan odam gapirsa bo'laveradi deyapti. Nima uchun bunaqa deyapti, bilyapsizlarmi? Imomlarga quloq solayotgan auditoriyani, xalqni imomlardan sovutish uchun qilinyapti bu. Imomlardan sovutilsa, keyingi etap xalqni o'zining nog'orasiga o'ynatish. Ya'ni xalq bularni nog'orasiga o'ynamaydi-da, bular o'zini tushunchasida o'sha mashhur voizlar, da'vatchilar xalqqa o'zini gapini yetkazayotganligini ko'rib, bular allachi degan xulosaga keldimi? Biz ham shuna qilib xalqni aldab keta olsak kerak deb o'ylayapti. Alda olmaysan xalqni. Xalq dono. Xalq o'zi javobini beradi. U kimni haq ustida sobit tura bilishligini biladi. Imomlar juda ko'pchilik yaxshi biladi. O'sha allachilar deb haqorat qilib 4-5 ta odamni haqorat qilganda nimaga shu allachilar ichiga Parpiyevni, Fazliddin Parpiyevni qo'ymaganman? Chunki u haqiqatparvarda, haqni gapirgan har doim,
Haqni gapirgani uchun uni men allachilarga qo'shmadim dedi. Men keyin bitta roligini olib qo'yib qo'ydim. Mana haqiqatparvar shumi? Allachi degan teoriyanga, ya'ni allachi degan qoidanga aynan parpiyib tushadi. Parpiyib aytibdi. Turkiyada turib olgan. Men deyapti, O'zbekistonda yurganimizda imom bo'lgan paytimizda eng katta qurolimiz Yevropani tanqid qilardik. Yevropada hali bir jinslilar yoki jinsiy tarbiyani maktabda o'qitadi deb mushnaqa qilib tashqarida yurganlarni tanqid qilardik. Ichkaridagilarni qo'shtirnoq ichida allalash uchun. Ichkaridagilarni ko'zini ham g'alat qilish uchun deyapti. Farpiy o'zi aytibdi, ovozi bilan turibdi. Tashqaridagilarga shunaqa o'yin o'ynardik. Ularni malomat qilardik. Tashqariga chiqib ketgan odamlarni deyapti. Biz agar o'sha narsani real gapirsak, toshbaron qiladi bular. Mana tashqarini haqorat qil. Biz tashqarini haqorat qilmaymizki. Tashqarida ham sodiq insonlar, qancha mazlum odamlar bor. Doim ularni yonini olamiz, haqqiga duo qilamiz, ahliga sog'-salomat qaytib kelsin deymiz. Ichkaridagi odamlarni ham shunaqa deymiz. Bizning mezonimiz botilga qarshi turish. Botilni chegarasi yo'q. Ahli bid'atni millati yo'q. Tashqarida ham ahli bid'at bor, ichkarida ham bor. Ularga qarshi gapirganmiz biz. Fazliddin Parpiyev u Bobo Murod Abdulla aytgan allachilarni nomer adini ekan. O'zi aytibdi. Number 1. Men deyapti, shunaqa qilardik imomlikda odamlarni ko'zini shamg'alat qilardik deyapti. Tashqarini malomat qilardik deyapti. Demak, Qur'oni Karimdan xohlagan odam xohlaganini gapirishi mumkinmi degan gapni ilmiy jihatiga o'tamiz. Agar Qur'oni Karimdan xohlagan odam xohlaganini, o'zi xohlagan tushunganini gapiraverishlikka ijozat berilsa, unday odamlarga raddiya keltirilmasa, yer yuzini fasod bosib ketadi. Chunki Qur'oni Karimda shunday oyatlar bor, uni ahlidan so'ralmaguncha inson amal qilaman desa, qotillikka qo'l uradi. Qur'oni Karimda faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum bor. Ha? Qori bor ichimizda. Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Qayerda mushrikni ko'rsanglar o'ldiringlar. Tavba demasmi bu? Tavba surasida. Mushriklarni qayerda ko'rsanglar qatl qilinglar deyapti. Ana endi Qur'ondan xohlaganini gapirsin. Ma'no ayt. Aytsin ma'no. Xo'p, hazrat shayxlarni tafsirlardan o'qib aytsin, tarjimasini aytsin. Nima deb xulosa beradi bizga? Izohini ko'rmasan nima deydi bizga? Biz bir tomonga, masalan, o'zimizdan o'ylab chiqarib, o'zimizdan qoida tuzib, zavobit chiqarib aytmayapmizki buni. Butun boshli ulamolar aytgan bu gapni. Butun boshli ulamolar. Va bu ulamolarning manbalari Qur'onni o'zi. Qur'onni o'zi. Qur'onga ma'no aytarkan inson bir ma'noni aytib, aynan o'sha ma'noga aloqador boshqa ma'nolarni umumiylashtirib tushuntira olmasa, unda Qur'onning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kufr keltirgan bo'lib qoladi. Qur'on buni qaytaradi. At-tu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Kitobning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi? Bu oyat ahli Tavrot haqida edi. Ha? Yahudiylar haqida edi. Tavrotni ba'zisiga iymon keltirib, o'zingizlarga kerak bo'lgan paytda mana deb oyat keltirasizlar. O'zingizlarga zarar bo'lib qolgan paytida payg'ambarga kelib bizga yo'l ko'rsat deysizlarmi? Tavrotda turibdi-yu. Tavrot bo'yicha hukm qilmaysizlarmi? Ha? O'g'rini qo'lini kesmaysizlarmi? Ha, Tavrotda yo'q. Qani ko'rsatinglar? Payg'ambar alayhi sallatu vasallam isbotladilar, Tavrotda qo'lni kesish bor edi. Qur'onga ma'no aytayotgan odam o'sha oyatga, o'sha ma'noga aloqador hamma oyatlarni zehnini oldida shakllantirmaguncha, zehnini oldiga olib kelib, bular haqidagi Payg'ambar alayhi sallatu vasallamning hadislarini, sahobalarning unga bo'lgan munosabatini, ijmoiy ummatni, qiyosni bu oyat hodisalarga solishtirmaguncha ma'no aytishga haqqi yo'q. Mutlaqo haqqi yo'q. Bu meni gapim emas.
Monopoliyaga ham kirmaydi bu. Chunki din meniki emas ki. Monopoliya qilish uchun men bir narsani sotib olishim kerak, meniki bo'lish kerak u. Boshqa odamlarni bunga yaqinlashtirmasligim kerak. Monopoliya bu. Monopoliya, mono birlik degani. Bitta odam, bitta shaxs uni yoki bitta tuzum, bitta jamiyat egallab oladi. Qolgan odamga imkon bermaydi. Bizda monopoliya Qur'ondan faqat ahli ilmlar gapirsin deganda gap monopoliya bo'lmaydi ki. Nima bo'ladi? Bu ahli gapirsin degan bo'ladi. Lekin mana masalan hozir Qur'ondan faqatgina ahli ilmlar gapirsin derkanman, ilm o'qimalaring desam monopoliya bo'ladi. To'g'rimi? İlim okumuyorlar sizler. Kim ilim okusa keltekimi yeydi. Kur'an'dan fakat bana şu okuyorlar biz yapıramız. Kogarlar hemen tohtasın. Bana monopoliye bu. İlim oku. Yapırmak için sen Kur'an'dan oku Kur'an'dan. Anfusi kum deyip okuyan adam sen tohta tohtasın. Oldu tecvid doğru. Tecvid doğru. Kur'an'ın lügatını örgen. Üsüllü örgen. Fasahatını, balagatını örgen. Bu hadisaga aloqador barcha narsani yig'ib, o'shanga ko'ra xulosani o'rgan. O'zingdan o'zing chiqib olib, Qur'ondan faqat ulamolar gapirsin, monopoliya qilib olgansanlar deb tuhmat qilma. Bu faqat bu odamga emas, umum mutlaq bu narsa bor, bu Yevropaning usuli. Yevropaning rivojlanishligiga sabab bo'lgan narsalardan biri Yevropadagi dinga qarshi xuruj bo'lgan. Tagga chizib gapiryapman. Yevropaning rivojlanishiga, hozirgi kundagi, ya'ni birdan oyoqqa turib ketishligi sabablardan biri Yevropadagi dinga qarshi Martin Luther harakati bo'lgan. Protestant jamoalarining harakatlari bo'lgan. Ular nima qilgan? Dinni cherkovga qamashgan. Cherkovdan boshqaga aralashma deyishgan. Yakshanba kuni kelamiz, ibodatimizni qilamiz, tashqaridagi hukmga aralashma deyishgan. Mana shu reaksiya ularga bir necha yil mobaynida bosimda turgan, ya'ni inertsiyada bosilib turgan prujunani sakrab ketishiga sabab bo'lgan. Yevropa mana shu tushuncha bilan dinni butun boshli din deganda cherkovni tushunadi. Va Yevropadan ta'sirlangan mamlakatlarda hali bir qarasangiz to'ntarish qilyotgan, hali bir qarasangiz miting qilyotgan, hali bir qarasangiz bunga o'xshagan jurnalistni tepaga chiqarib qo'yib, dindan xohlagan odam gapirishga haqqi bor, deyatganlar mana shu stilistikani, uslubiyatni o'rtaga qo'yayotgan odamlar bo'ladi. Yevropa cherkovga gapirganda haqli edi, chunki cherkov ilm o'qishga ham ruxsat bermagan. Qaysi ahli ilm odamlarga ilm o'qima degan? Ko'rganmisiz shunaqa odamlar? Yo'q, hozir bitta ba'zi odamlardan eshityapmiz, Qur'onni tarjimasini qilmaslik kerak edi, hadisni tarjimasini qilmaslik kerak edi. Bunda monopoliyaning hidi bor. Nimaga? Xalq tarjimani o'qib, Qur'onni tarjimasini, tafsirini o'qib, ulamolardan so'rash kerakligini tushunib yetyapti va o'sha odamlardan masala so'raydigan odam kamayib ketyapti. Bunda to'g'ri, monopoliyaning hidi bor. Odamlarga ilmni to'ssangiz, monopoliya bo'ladi. Qaysi ulamo to'sgan ilmdan? Har bitta ulamoning kitobini ko'ring, ilm bobi bor. Ilm o'qishlikka targ'ib bor. Ilmdan boshqa najot yo'q. Ulamolarning eng ko'p gaplari bu. Ilm o'qi, ilm o'qi, o'qing. O'qib o'rganganingizdan keyin siz ham ahli ilm bo'lasiz. Va sizni gapirishligingizni hech kim to'smaydi. Lekin bir jurnalist anfusi qum deb oyat o'qib tursa, uni ma'nosini Shayx Abdulaziz Mansurning tafsir tarjimalaridan olib o'qisa va o'zi tushunib tushunmasdan o'zining shaxsiy manfaatiga bu oyatni ishlatsa, unga xob deymizmi? Ergashish kerakmi shunga hamma? Ergashilganda nima bo'ldi tarixda? Xavorijlar nima bilan maydonga chiqdi? Qur'on oyatini o'qib maydonga chiqdimi? Inil hukmu illa lillah dedi ular. Allohning dinidan o'zga hukmidan o'zga hukmga haqli odam yo'q. Alloh hukmga haqli. La hukma illa lillah. Qur'on o'qishdi, oyat pesh qilishdi, oqibatda xavorij bo'lishdi. Nimaga? Qur'onning usulida ulamolar qo'ygan usulga amal qilmagani uchun. To'g'rimi? Qur'onda masalan Ibn Abbos xavorijlarni oldiga borganlarida nima muammo deganda 3 ta gap bor deyishgan.
Üçte gapdan bittesi nimeydi? Nima uchun Allohni hukmini bandalarga topshirdi Ali? Ha? Allohni hukmi edi bu. İkita jamoat urushayotdi, shu urushayotgan jamoatni sulh qilishlik uchun ikkita odamning hukmiga rozi bo'ldi Ali. Radiyallohu anhu. Muaviya rozi bo'ldi. Radiyallohu anhu. Amr ibn As rozi bo'ldi va Ibn Abbos va bir qancha sahobalar rozi bo'ldi. İlla kim razı bulmadı? Havarişler razı bulmadı. Ne demek? Onlar Kur'an'da inil hukmu illa lillah ayetini özlerece çuşunma genedi. Hukum fakat Allah'ınki adamga tavşırıp bu miydi deyip çuşunma alış genedi. Doğru mu? İbn Abbas'ıma dediler. Hey toktaylar dediler. Hukum hakkında başka ayetler mi var? Kaysa ayet? Nisa suresi'de. Allah Ta'ala ayetedi. İkide ailene ortasındaki muamelelerde. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنَهُمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا اِنْ يُرِيدَ إِسْلَاحَ يُوَفِقِ اللّٰهُ بَيْنَهُمَا Bir ayol, bir erkek uruşup kaldı. Ortalarda şikak havfu var. Acıraşıp gitmekçi orta uruşupdi. Nime kılabiz? Erkek tamamdan bir hakemini çakırın. Ayol tamamdan bir hakemini çakırın. Adamını çakırın. Ular ortasida islohni iroda qilsanglar, balki Alloh muvaffaq qilar bularni yarashtirib olar. Dedi. Alloh bandalarning ikkita odamning ortasidagi urushishligini islohiga rozi bo'ldi. Xavorishlar buni o'qimagan edi. O'qisa ham tushunmagan edi. Hukm masalasida Qur'onni men ham xohlasam gapiraveraman deb inil hukmu illa lillahni gapirgan edi. Ibn Abbos aytdiki, bu ham oyat. Sen tushungan mafhum bu oyatni ham o'zida qamrab olish kerak. Bir oilaning ajrab ketishligidan ikkita hakamga rozi bo'layotgan Alloh butun boshli ummatni ajrab ketishligida nimaga rozi bo'lmaydi? Deganda xavorijlar tushungan. 2000 ta odam tavba qilgan. To'ppa to'g'ri deyishgan, oyatni biz noto'g'ri tushunibmiz degan tavba qilib kelgan Ibn Abbos bilan. 4000 ta odam Bobo Murod Abdullaga o'xshagan bo'lgan. Unga farqi yo'q. Gapirsa bo'ldi, ma'noni nimaligini tushunish ham muhim emas ularga. Hech qachon monopoliya qilayotgani yo'q musulmonlar. O'qib o'rgan marhamat. Tizzangni bukib o'tir. Hozir siz shuncha ishingiz bor, tashab kelib o'tirib o'qiyapsiz. Siz haqli bo'lmasangiz kim haqli bo'ladi? Bu makkorlar tibbiyotda bu ishi qilmaydi. Ozgina ko'zida problema bo'lib qolsin. Ko'chadagi odamlarga borib tibbiyotdan xohlagan gapiraveradi. Qani kel, ko'zimni operatsiya qil demaydi ko'chada yurgan odamga. Rosa pishig'ini qidirishadi. Eng ko'p o'qigani kim deydi? Tajribasi qancha ekin deydi. Pulini surishtiradi. O'zbekistonda yo'q, Hindistonga boraman deydi. Amerikaga puli bo'lsa Izroilga ham boradi bular. To'g'rimi? Nimaga? Qur'ondan xohlagancha gapirsa bo'lardi-yu. Sen nimaga endi ko'zing muammo bo'lganda mutaxassis qidiryapsan. Ko'z operatsiyasini faqat ko'z doktorlari qilsin degan gap monopoliyami? Monopoliya emas. Agar ko'z doktorlari ko'z ilmi bo'yicha ilmni to'xtatish kerak, kitoblarni yoqib yuborish kerak, faqat men bundan keyin javob berishim kerak desa monopoliya bu, to'g'ri. O'qi, ko'z doktoriga o'qigin, 10 yil o'qiysan kamida. 5 yil tajriba qilishing kerak. Oxiri 15-20 yilda ko'z doktori bo'lasan. Onda keyin senga quloq solamiz. Qur'oni Karim ko'z doktorining ishidan nozik. Xohlagan odam xohlaganini gapiraverishligi mumkin emas. Hadis shariflarda kim Qur'ondan ilmsizlarcha gapirsa, anfusi qum deb gapirsa. Bu bitta ma'nosida bu ham. Joyini jahannamdan tayyorlab olsam deganlar. Hadis var bu, hadis. İbn Taymiye aytadılar, Kur'an'ga ilimsizlerce yondaşayatken adam, Allah yüklemegen vazifeni zimmesige aliyatken adam. Oşan için doğru topsayam, hata kıyam bolat dediler. Kur'an'dan bir ayetini aytti. Özü mutakassis mez, ilmi yok. Lekin Kur'an'dan aytti de manasını doğru aytti. Farazan doğru aytti. Nima kıyam boladı? Bunun nimas hata? Bunu o'zi mutaxassis bo'lmagan narsaga burnini tiqqanligi xato. Bir marta to'g'ri topar, ertaga 3 ta odam ergatsa, o'zini ham 3 ta odamni ham xaloq qiladi. O'shaning uchun xato. Islom bunga o'xshagan
masalalarda bekordan bekorga usul qo'ygani yo'q. Tafsirda nechta tafsir o'qigansiz deb mendan so'rasangiz, men masalan aytishim mumkin, shu mana tafsir o'qiganman, bu tafsirni o'qiganman va Qur'onni yodlab chiqqanman hammasini. Hofiz murattab qori emasman, Qur'onni yodlab chiqqanman. Mavzu aloqador bo'lsa zihnimga keladi oyatlar. Birdan yoddan ayta olmasam ham bu oyat mana bu. Hatto ba'zi oyatlarni sababi nuzullarini, roviylari, hodisalarini hamin qadar bilaman. Aytar ekanman, men gapimni ulab beraman kimga aloqadorligini. İbn Kasir de buna aytgan, Qurtubi buna aytgan, Sa'di buna aytgan, Tabari buna aytgan. Ayta olaman. Ayniqsa shug'ullanib turgan mavzularimiz bo'lsa yorqin turadi. Lekin men Abdulaziz Mansurni tarjimasidan o'qib berdim. Bor Abdulaziz Mansurdan so'rab ol. Qanaqa gap bu? Din o'yinchoq emas-ku, to'g'rimi? Dinda usul bor. Ulamolar o'shuning uchun usulni qo'yishdi. Usmoniy xilofati ag'darilganda madrasalarning ta'lim tizimlari islohotga uchragan. O'zlarining tilida islohot, lekin ifsodat bo'lgan o'zi. Ta'lim tizimini buzishgan. Birinchi islom ummatiga hujum ideologik bo'lgan har doim. Ideologik xuruj kirib kelgandan keyin yengilgan millat. Madrasalarda eng birinchi olib tashalgan fan, bilasizmi nima fan bo'lgan? Eng birinchi usulni olib tashlashgan. Aqida usuli bilan fiqh usulini olib tashlashgan. Usulni olib tashagandan keyin nima bo'ldi? Fiqhul muqoringa o'xshagan narsalar chiqdi. Ya'ni bitta mazhabda mustahkam jamlanib davom eta olmay qolasiz. Usul yo'q. Bitta hadisni o'qib xohlagan ma'noni aytasiz. Aqidada usul yo'q. Qur'ondan xohlagan oyatni o'qib, mana shuni ma'nosi shu. Hozir aytishyapti, Alloh osmonda, mana shu tomonda, mana shu tomonda deyapti. 9-chi etajda turgan odam Allohga yaqinroq deyapti. Shu darajada saviya, usul yo'q chunki. Alloh taolo o'ziga nisbat berar ekan, masofani nisbat bermagan hech joyda. Buni usul bizga hal qiladi. Usul yo'qolgandan keyin xohlagan xohlaganini gapirishni boshlaydi. Xo'p, yana dalil bormi? Xohlagan odam xohlagan gapni gapiravermasligiga bor. Qayerda bor? Salafda bor. Ibn Sirindan rivoyat bor. Buni ko'p takrorladik. O'rni kelganda yana qaytaramiz. At-takraru ahsan va law kana 180 degandik. Foydasi bo'ladi. Ibn Sirin aytadilar: "As-sanadu minad-din, unduru amman ta'khuduna dinakum." Sanad dindandir. Sanad nima edi? Kim gapirayotganligiga qarash. Meni ma'zur tutasizmi? Qalang'i qasang'i gapirsa ham dindan deb olib ketilavermaydi. Haqni gapiryapti-yu deb. Sen haqni o'lchovi sanda emas-ki. Haqning o'lchovi bir mavzu to'g'risida hamma mavzularni olib kelish bilan bo'ladi. Yarmini olib, yarmini gapirmasa, bir oyatni aytib, ikkinchi oyat shunga aloqador gapni gapirmasa, men ko'p takrorladim shuni. Qur'onni o'zidan namoz o'qish mumkin emasligini chiqarib bera olaman. Ba'zi oyatlarni aytaman, menga inkor ayta olmaysiz siz. Va la taqrabus solata. Namozga yaqinlashma deyapti Alloh taolo. To'xtasam nima bo'ladi? Noto'g'ri bo'ladi. Bunga ilovatan fawailul lil musallin. Namozxonlarga jahannam bo'lsin deyapti Alloh taolo. Men quloğum bilan eshitib, ko'zim bilan ko'rdim. Bu Turkiyada bir ilohiyotshunos bor edi. O'ldi u. Battar bo'ldi. Shu aytgan edi namoz o'qishlikni eng katta anaqa deb. Ilohiyotshunos o'zi. Har ikki gapi birida shu favailul musollini aytaveradi. Namozxonlarga jahannam bo'lsin, namoz muhim emas, namoz birinchi o'rinda emas. Qur'ondan dalil keltiryapti. Xohlagan xohlaganini gapirsa, mana shunaqa bo'ladi. Demak, bu gapni voqealikka aloqadorligi uchun aytayapman. Sizlar bilan bu mavzularda fikrimiz bir, alohida hayotingizni bir bo'lagini ajratib kelib o'qiyapsiz. Shu bilan birga shu masalada maydonni to'ldirishimiz kerak. Asl mutaxassislar gapirmasa, masala Bobo Murod Abdullayga qolib ketsa, ummatni boshiga balo bo'ladi bular. Bular xohlagan narsasini sota oladi. Oilasini isloq qila olmagan odamlar. Qana qilib millatni isloq qiladi? Yevropadan pul olib ishlaydigan jurnalistlarning tarafini olyapti. Men gapirganman, shu Qudrat Bobojon deganni gapirganman.
eltuzni anaqasi. Shu iloji bor. Men uni bir maqolasini o'qiganman. Navoiyni Galiboy deyapti. Bir baytini qo'yib tahlil qilyapti. Galiboy bo'lguncha shunaqa yozyapti deyapti. Shuni tarafini Bobomurod Abdulla olyapti. Demak, bular bitta qozondagi, bitta axlat chelakdagi axlatlar. Bular dindan, shariatdan gapirsa eshitiladigan darajaga chiqishligida biz aybdormiz. Chunki asl shu fanni o'qiyotgan, shu soha bo'yicha butun xalqni ichidan farzi kifoyani zimmasiga olgan odamlar gapirmasa, mavzu yaxshilikka qarab ketmaydi. Imom Maturidiy rahimahulloh nimaga chiqqan? Mavzu shunaqangi betayinlarning qo'lida qolib ketganligi uchun zaruratan chiqqan ular. Ya, to'g'risini aytmasak bo'lmasa ekan deyishgan. Imom Ash'ariylar shuning uchun chiqqan. O'zi bundan ortiq global mavzu yo'q. Bittasi aytibdi, globalroq mavzuga o'ting deb. Bundan ortiq global mavzu yo'q. Men tabib emasmanki tibbiyotdan gapirsam hozir. Hamma mavzuimiz shariatga, dinga aloqador biziki. Yana qiziq bir shunaqa tendensiyalar bor. Sizlar deydi, mana shunaqa haligi paypoqqa mahs topish haqida janjal bo'ldi-yu. Ularga raddiya berar ekansiz, shu mavzuga teginasizda boshqa ilojingiz yo'q. Hamma mavzuni gapirib kelib, paypoq haqida odamlarning tahoratini yo'qqa chiqaryapti bir ikkitasi chiqib olib. Ha, bu mavzu bo'lgandan keyin gapirasiz. Gapirar ekansiz, sallar deyapti, faqat paypoq haqida gapni gapiryapsan, Yevropa raketa uchiryapti deydi. Bu gapni gapirayotgan o'zi ham raketa uchirmayapti degan. O'zi ham biz bilan birga o'tiribdi. Raketa uchirib qo'yib, mana biz raketa uchiryapmiz desa ekan mayli. Biz xato qilgan bo'lamiz. U o'zi ham raketa uchirmayapti, biz ham uchirmayapmiz to'g'ri hozircha. Lekin u hali tahoratni ham bilmaydi. Biz inshaalloh umidimiz bor, odamlarga tahoratni o'rgatyapmiz. Bundan umidimiz bor. Hech yo'q shu ishni qilyapmiz. Raketani sen uchir. Keyin bu gapni gapirsang yarashadi. Deymiz, umumiy gap shu Qur'ondan, sunnatdan, islomdan nozik masalalarda hamma xohlaganini gapirishga haqqi yo'q. Bu monopoliya emas. Qachon monopoliya bo'lardi? Hech kim Qur'ondan gapirmasin, Qur'oniy ilmlarni o'qimasin desa monopoliya bo'lardi. Bu monopoliya emas. Bu ayni mantiqiy ish. Qur'ondan, sunnatdan hamma fandan faqat va faqat mutaxassislar gapirish kerak. Odamlar mutaxassislarga murojaat qilish kerak. Hozir qilyapti. Lekin bo'sh qolsa, maydon bo'sh qolsa, darrov tovus rangidagi shoqollar o'rtaga tushishni boshlaydi. Ularni oldini olish albatta bu sohaning mutaxassislariga tegishli. Sizlarni ko'p vaqtingizni olmoqchi emasman. Mavzuga aloqador kimda nima savol bor? Assalomu alaykum. Mayli. O'tirib bering. Hozir mutamas lavatlar gap bo'ldi, o'shalar aytsin deyapsiz. Va vahobiylarda e'tiqodi buzuq, dinga zarar bo'ldi. Gapiramiz keyin Shayx Aloddin Mansur hazratlarining gaplari bizga o'qib chiqilib, mana bu kishi vahobiylarda dinni nimasi yordamchisi, sutun nima bo'lib dinga yaroqli bu haqda munosabat bildirdim, rahmat. Bu mustaqillik davrlarida aytilgan gap. Sulhni ko'rganmisiz? Sulh degan video bor. O'sha sulhda yangi mustaqil bo'lgan paytlarimiz, mustaqil bo'lganimizda musulmonlarning jamoasi bor, bir doirada siyosatchilar bor. Tashqi kuchlar bor, ichkarida katta miqdorda xalq bor. Ateizmdan qutulib, yangi mustaqil bo'lib, endi o'zimizni milliy, diniy, e'tiqodiy asoslarimizga erishayotgan muddat. O'sha fursatlar ichida musulmonlar juda katta kuchga ega bo'lgan. Musulmonlar idorasining nomini bilasizlarmi, nima nom bo'lgan? O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi bo'lgan. Katta joy bu. Shuni xalq juda qattiq mazlum bo'lib ezilib turgan paytida umid ko'zi bilan imomlarga tikilib turgan payt. Masjidlar to'lib toshgan.
Hatta o paytda hujralar bo'lardi. Hujralarga hamma bolasini olib bergan. Vodiyda yurganlar hammasi biladi, boshqa joylarda ham. Hamma dindor desa, ko'zi yashnab, umid bilan tikilib turgan payt. Nima bo'ldi? Orada ixtiloflar kiritildi. Meni taxminim bo'yicha siyosatchilar kiritgan ularni, ixtiloflarni. Uni yo'llari bor. Masalan, siz bitta masjidda 5000 ta sizni muxlisingiz bor. Yaxshi o'qigansiz, da'vat qilib turibsiz. Ha? İkincisini Toshkentda uni ham bir 10000 ta muxlisi bor. Nima qilinadi? Ikkalasini fikriy qarashlarida kelishmovchilik bo'lishi mumkin. Siyosiy qarashda kelishmovchilik bo'lishi mumkin. Diniy masalalarda u ham namozni farz deydi, bu ham farz deydi, u ham Allohni yakka deydi, bu ham qiblani, u ham Ka'ba deydi, bu ham bunda ya'ni mutanosiblik ko'p sanasangiz tiqilib yotibdi. Lekin nozik siyosiy masalalarda kelishmovchilik bor. İkkita siyosatchi ikkitasini oldiga boradida katta figura bo'lib. Qoraqa orqangizdaman deydi. Siz haqsiz deydi. Sizga biz orqangizda turib beramiz. Gazni bosing deydi. Ana odam ruhlanadida gapirib siyosiy ma'noda narga odamni tanqid qilish boshlaydi. U mansabiga noloyiq, asosiy mavzu haqni uyg'otish kerak edi-yu, bu yoqqa qaratish. O'sha masalalarda qo'l kelgan narsa vahobiylik edi. Chunki tashqaridan kirib kelgan tushunchalar uski kuruk deydik. Tor doirada ma'lum edi, xalq bilmas edi. Masalan, bir masjidda usul salasani o'qitilgan. Xalqqa dushanba kuni dars, usul salasidan dars. Usul salasi kimiki? Muhammad ibn Abdurrohimniki. Salafiylikni bosh mezonlaridan o'qitilgan. Aqidani uchga bo'lib olib ta'lim berilgan. Xo'p, o'shani qo'llab-quvvatlar ekan, xalqning ichida, oddiy xalqning ichida sen vahobiysan, sen salafiysan, sen unda salafi degan gap yo'q. Xalq urush bitiyapti. Sulhda hazrat aytganlarki, hazratni birinchi gaplari bor. Hozir shu suhbatdan keyin vaqtingizlar bo'lsa, sulhni ko'ringlar. Hazratning gaplarida shu gap bor. Hoy, u vahobiy degan narsa bizning ichimizda yo'q asli. Yo'q degani biz yangi mustaqil bo'lganmiz, hali dinni tushunmaymiz u paytda. Tashqaridan kelgan ideologiyani ajratish u yoqda tursin. Tashqaridan kiritilayotgan ideologiya bizni urushtirish uchun qilyapti. Uchinchi tolom tavonni ishi. Hazrat aytgan bu gapni. Xuddi shu gapni Alovdi Mansuram aytganlar. Voy, vahobiy salafiy degan narsa bir davlatni siyosati, O'zbekiston hukumatı birinchi safari qayerga qilgan? Turkiyaga. Keyin Saudiyaga qilgan. Birinchi musulmon o'lkalarga qilgan safarni. Saudiyaga borishga, umra yoki hajga borishga, umraga borishga o'tdi, hamma ish bo'lgan. Ka'bai muazzamaga kirgan oldingi prezident, to'g'rimi? Bu ishlarni hammasida ulamolar xalqni ya'ni jiddiy masalalarga ixtilofga kirmasligi, kirib ketmasligi uchun bu gaplarni gapirishgan. Hazrat ham gapirgan o'rni. Keyin ish bermadi bu ish. Baribir o'sha ideologiya asta-asta kirib, xalqlar ichida alhamdulillahi robbil alamin vahobiyman deb va o'zidan boshqalarga ayna Alloh deb savol berib, Alloh fissamo demasa kofirsan san deyishdiki o'tib ketdi. Ulamolarga tazyiq bo'ldi, hammalari muammoga kirdi. Endi aynan o'sha Abdulaziz Alovuddin Mansur rahimahulloh keyingi suhbatlarida juda qattiq gaplarni gapirdilar. O'shdagi masjidda turib, meni vahobiy deyishyapti. Manchalik qattiq gapirgan odam yo'q bularga qarshi degan gaplar ham bor. Keyinchalik ish boshqa tus olib ketdi. Boshida oldini olmoqchi bo'lishdi, bu gapni kiritmanglar, tarqatmanglar ichinglarda deb. Keyin rivojlanib ketgandan keyin o'sha mazhabni inkor qilish, Abu Hanifaga hadis yetib bormagan deyish, bu gapni gapirgan odam jinni bu, unga ergashgan ikki marta jinni degan gaplar ham turibdi. Mana shu sizga tashagan o'sha videoni tashab, mana manaqa ekanki deyatgan odamlar bir ma'noda yo aldangan odamlar yoki bir ma'noda nomart odamlar. Ularga dalilni keltiring. Vaziyat bunaqa ekan u paytda bu gap ko'targan gap ekan. Keyin vaziyat o'zgarib, mana bu gaplarni ham gapirgan ekanlar. Asli bu ideologiya ahli sunna val jamoaga zarar bergan ideologiya ekan. Mana asosi, mana dalili desangiz, bo'ldi. Mavzuni yopadi, jim turib oladi.
indemeydi sizge. Bir ay ötkenden gün başka fitnenin taşıydı sizge yine. Yani kurduylar mı hata yapıyorlar? Ana deyiverdi. Samimi bulsa kaytadı. Düşünedi. Samimiler kaytadı. Yakında ben köp kaytarı yapmadım. Mısır'a bardık. Ondan aşık 20'ye yakın odan yaz diyen kilip kuruşup uzun sorup gitti. Samimiler var. Köpçiliği de aldengeller var. Kelip yüzme yüz özümü aldım ya kelip özür soradı. Ben dedi köp gıybeti izi kıyamın. Köp şuna kıyaplarını yapırken ben. Beni keçirin özür dedi. Ya, bu, ben dedim şahsımda bugün hakaretlerini bilmesinden kılıyetken adamlarla hiç kanaka tanem yok. Kıyamet günü de bunun talaşı oturuşlukta vaktim yok. Tez de cennetine kireydik. Kireymez. Talaşı Müslüman bunu. Lekin kasttan kılıyetken adamlar menge yani meşakkatsiz savab veriyipti. Hatalarım köp, günahlarım köp. İnşallah bu günahlarımı amakçı ular. Çünkü tuhmat kılıyetken, bohtan kılıyetken, yüzünü berkitip olgan odam yok alıp gitmeydi. Her bitti narsa yazılıp, her bitti narsa nima kılınıyipti? Hesap kitap kılınıyipti. Ma yelfidu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Tekşirip durup, yazıp durup da hammasını. Her bitti gapiga yüz mü yüz girip yapır almayı digen adam, troll profil bulan yapırsa, yap hakuk mu itti? Dünyada cevap bir işe korku yaptı. Kıyamatı ne kadar ki? Ve tara külle ümmetin cethiye. Tıs çökken halde korasız her bir ümmette. Ne kadar? Oşan için Alaaddin Mansur Rahimahullah haklarındaki gap bu, has gap bu. Oşa peyitte, ha. O'zbekiston siyosati Saudiya bilan aloqador edi. Diplomatik aloqalarga putur yetmasin uchun aytilgan bu gap. Undan tashqari hali to'la-to'kis kirib kelmaganligi uchun u narsalarni qo'zg'amalaring, kiritmalaring deyilgan. Keyinchalik aynan salafiylikni, vahobiylikni Shahzoda Salmon o'zi chiqib aytdi, rasman. Biz dedi, buni qasddan pul bilan tarqatganmiz Amerikaning yordami bilan dedi. Bizde O'zbekistonga pul bilan tarqatilganligini o'sha gap bilan tasdiqlayveraz. Oxiri nima bo'ldi? O'zlarini boshiga balo bo'ldi. IŞİD ideologiyasi nima? Salafiylik. O'sha davrda vahobiylik. IŞİD'ni qo'lidagi kitobi bilasizmi? O'sha kitobga qarab odam o'ldirayotgan kitobi. Navoqizul Islom. Navoqizul Islom Muhammad ibn Abdulohobni kitobi. 10 ta narsani aytgan, bu bilan inson islomdan chiqadi, islomni sinadi. Xuddi tahoratni sindiruvchilari bordik, iymonni ham sindiruvchi narsalar bor deb 10 ta narsani sanagan. Odamlarni qo'liga bergan buni. Eng bid'at narsa bu. Hech bitta salafdan odamlarni ommatan kofir deyishlik uchun kitob yozib birovni qo'liga narsa berilmagan. Hech qachon qozilandi shu. Qozi ming xil dalil bilan, hujjat bilan isbotlashi kerak bo'lgan narsani ommani qo'liga berishdi. IŞİD buni olib odam o'ldirdi. Qaraydi, Navoqizga tushyapti mana odam. Ha, qatti ishlagansiz Suriyada. Rasmiy idorada ishlaganmiz? Ha, rasmiy idorada ishlaganingiz uchun kofirga yordam bergansiz. Kofirga yordam bergan odam kofir. Taqqit otib tashlayapti. Mahkamani qarang. Demak, o'shunaqa gaplarda ziyrakroq bo'lish kerak. Ha, uni tarqatishdi rosa. Hozir javobini men 3-4 berdim. Hozir yana bu yana bittasi bo'ldi. Hozir jim bo'lib qolishdi. Chunki javobini ham, buni ham bolalar ishlab qo'yish kerak. Tashlasa shuni tashlash kerak. Vaziyat shu. Alaaddin Mansur rahimahulloh ummat uchun katta xizmat qilgan inson. U o'sha o'shda juda yaxshi biladi. U zot bor ekan, salafiylar g'iqqini chiqara olmagan. Qattiq turgan ularga. Hatto hizbiylar haqida Alaaddin Mansur gaplari bor. Hizbiylar haqida bütün İslam düşmanları yığılıp İslam'a hücum kılsa Hizb-ı Tahrir bergen zararını bera almaydı diye. Salafiler hakkı da halinin yokuşan yapılarını yapırken. Ve bunu öz oranı da işletilirken cümle değildi. Şunu alayım. Selamat. Kimde var yani sağol? Subhanaka Allahumma ve bihamdik. Namazlardan keyin qiroat qilinadi. O'sha shomdan keyin o'qilmaslik. Endi urfni yo'q. O'zi bizdagi namozdan keyingi qiroatlar ham urf o'zi.
o'zi aslan dalilda muboshadatan namozdan keyin qiroat qilinish haqida, qilish haqida gap yo'q. Qiroat umumiy bor, zikrlar umumiy bor. Zikrlar. Namozdan keyin hamma o'sha namozgohda o'tirib zikr qilishligi bor. Tashqariga chiqib ketib zikr qilish yo'q rivoyatlarda. O'tirib o'sha o'rnida zikr qilish bor. Ba'zi rivoyatlar bor. Masalan, bomdod namoziga chiqqan, farzini o'qidi, o'sha o'tirgan joyida qimillamasdan quyosh chiqishligini kutsa, quyosh chiqqandan keyin 2 rakat namoz o'qisa, qabul qilingan umra, haj umrani savobini oladi. Har kuni shu savob bor. To'g'rimi? O'sha joy namoz ustida namozgohda rivoyat shu. Qur'on o'qilsin degan, Qur'on o'qisa buncha fazilat bo'ladi namozdan keyin degan gap yo'q. Bu nima bo'lgan? Urfiy bo'lgan. O'zi Qur'onga umumiy ma'noda targ'ib bor. Xoyrukum man ta'allamal Qur'an va 'allamahu. Eng yaxshi inson Qur'on ta'lim olib, Qur'on ta'lim bergan odam. Qur'on qiroatida ta'limga targ'ib bor. Bir kunda bir musulmon odam kamida qancha Qur'on o'qish kerak? Qancha? Bir pora. Bir pora o'qish kerak. Shu Qur'onning haqqini ado qiladi. Ya'ni bir pora Qur'on o'qishligi fazilat. Bizning urfda o'sha bir pora Qur'onni qatga joylashtirilgan, bilasizmi? Namozdan keyinga joylashtirilgan. Bomdoddan keyin qaysi sura o'qiladi? Yasin. Peshindan keyin Fath surasi. Asrdan keyin Naba surasi. Shomdan keyin Voqiya surasi. Xuftondan keyin Mulk surasi. Hisoblang bir pora bo'ladi. Va aksar musulmonlarimiz buni yod biladi. Shu targ'ib orqasida mana o'qisam deydi. Oldin majoz bo'ladi, muhabbatda, keyin haqiqatga aylanadi. Bu mana shu ta'lim uchun qilingan. Urfiy bu, hech qachon sunnat mana shu namozdan keyin, farzdan keyin shu duoni, Qur'onni o'qish kerak ekan degan gap yo'q. Lekin targ'ib ma'nosida, ta'lim ma'nosida joiz. Shomdan keyin bizda o'qilmay qolishligi urfiy. Chunki ko'pincha iftorlikka to'g'ri keladi. Qorin och turganda Qur'on ko'p odam eshitgisi kelmaydi. Hatto namozda ham qorningiz och bo'lsa, oldin bu narsa yeb olish kerak. Farz namoziga ham Hazrat Umardan rivoyat bor. Qiroatni eshitib turib ovqat yeb turganlar haqida. Agar asho bilan isho yonma-yon kelib qolsa, ibda bil asho deganlar. Asho kechki taom, isho xufton. Yoki shom. Xufton yoki kechki namoz bilan kechki taom bir kelib qolsa, birinchi kechki taomdan boshlanglar deganlar. Chunki nafsingizni xotirjam qilib olmasangiz, vasvas bo'ladi. Shu. Boshqa savol yo'qmi? Ustoz janoblar. Ehtiyot peshin masalasi hamma joyda, hamma masalalarda bor. Bor, o'sha jumaning shartlari topilmagani uchun ehtiyotdan o'qib qo'yiladi. Bu urf bo'lmagan joylarda qilmagan yaxshi deydi ulamolar. Lekin urf bo'lgan joylarda qilgan odamlarga indamagan yaxshi. O'zi mutlaq muxtasar buqoyada 8 ta shart kelgan-a? Jumani o'qishlik to'g'risida. O'sha shartlardan bir qanchasi topilmaydi hozir ham. O'rniga boshqa shartlar topiladi. Endi u qishloq joylarida asosiy juma namozi uchun o'qilish kerak bo'lgan masjid shahar bo'lishi kerak. Ta'rifi nima edi? Ta'rifi shaharni ta'rifi nima? Misrni ta'rifi nima? Masjidiga jamoati sig'maydigan joy shahar deyiladi. Ushunaqa joy emas. Tog'ning tekkalari, chekalarida kichik-kichik qishloqlar bor. 15 ta 20 ta oila bor. U joy musulmon nima qiladi desa, ular juma o'qiy olmaydi. Shaharga yetib kela olmaydi. Mabodo jumla jamlanib juma o'qisa, ular ehtiyot peshin o'qib olsin deydi. O'sha masalalar bor. Lekin boshqa shartlar ham topilmaydi-yu, lekin jamoatdan odamlarni to'smasligimiz kerak. Jamoat bo'lib o'qiyversin. Ehtiyot peshinning o'rniga ham o'tadi bu degan biroz ixtilofli gap bor. Umumiy ma'noda bizni ustoz aytardilarki, hamma qilib turgan joy qilaversin. Qilmaganlarni malomat qilmasin. Qilmaganlar ularni malomat qilmasin. Uni ham dalili bor.
O'shanda inshaalloh yechim bo'ladi. Hamma joyda bor bunaqasi hozir. Bundan o'ng uchadan qo'yaman. Kim bir qarasam, o'zimiz masjid yo'llaridan turib shu domlar oldiga ketdi. Naqlas kun oldi desam, shunaqa jin chiqaradi, yordam beraman. Bunaqa domlar hamma jin chiqarsa, domlar buxiyatni nima qilishga, qo'rqib ketadi domlar jinlar bo'lsa. Bu Misrda o'qib kelgan tayyorlangan deb. Kim videolarda ko'rib turgan bu domlar bilan qo'shimchasi azon chaqiradi. Xo'p, jinkashlar haqida ko'p gapirganman. Shu bitta suhbat ham qilgan ekanman. Kecha bir kishi menga tashadi, anaga sehrga qarshi ruqiya degan profil bor ekan. Adashmasam, nomini sal adashgan bo'lsam bilmadim. O'sha ruqiyachilar, sehrga qarshi ruqiya. Va bular o'sha sahobalar dam solib pul olganligini dalil qilishib, asosiy urg'u pulga. Pul bermasa chiqarmaydi, duxi yetmaydi pul bermasa o'shani ham. Duxin yetsa pulsiz o'qi. To'g'rimi? Ularni duxi pul ularni kusal gapirtiryapti-da. Bechora ana bechora o'zi tushkunlikka tushib turibdi. Psixologik travmasi bor. Unga u odamga biroz dalda kerak, e'tiqodiy biroz umid kerak, umid berish kerak unga. Lekin boshlanadi sanda jin bor, sehrlangansan. Tamam o'zi tushkunlikka tushib oldi, sinadi endi u. Uni yana battar qilishadi, ustiga-ustak uni pulini olishadi. Puliga e'tibor bering, gipnozga tushib qolgan, trans holatiga tushib qolgan, bilasizmi? Uni gallyutsinatsiya deydi. Hozirgi fanni tilida. Har qanaqa sal fikri, dunyo qarashi bo'shroq odamni qorong'i joyga o'rab olib, dimiqtirib, ustida har xil narsalarni Qur'onmi, oyatmi o'qing, ko'zga har xil narsa ko'rinaveradi. Bu degani jin toifasi yo'q degani emas, jin bor. Lekin jin insonga hokim bo'la olmaydi. Jin insonni boshqara olmaydi. Jin buni odamga kirib olib, o'shalar aytadi, namoz o'qiyamayapman, sen ichinda jin bor deydi. Hoy, jin uni namoz o'qitmayaptimi? Ha deydi menga bittasi. O'ylab gapiryapsizmi? Shariatni inkor qilyapsizmi? Shar'iy mahkama qatta qoladi. Bir odamni o'ldirib qo'ydi. Sudga olib keldik. Sizning gapingiz bo'yicha ana odam men o'ldirmadim, jin o'ldirdi desa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Qanaqa jazo beramiz unga? Siz bor deyapsiz. Men u yo'q deyapman. Jin bor-da, lekin u jin uni boshqarmaydi. Deyapmanmi? Demak, u jazoga loyiq, to'g'rimi? Unga jazo beriladi. Nimaga beryapsiz? Jin qildi-ku. Ha, jin qilmas ekanmi? Aldamang odamlarni. Kim pulga o'qiyotgan bo'lsa, bormaslik kerak o'shaning oldiga. Dam solish bor, ruqiya bor. Men ham dam solaman. Misol uchun. Lekin vaqtim yo'q, ertaga uyimdagida odam ko'payib ketmasin. O'zimga dam solaman. O'g'limga, qizimga, o'zimga yaqin odamlarga dam solaman. Muammo yo'q, dam solishlikda muammo yo'q. Shariat dam solishlikni joriy qildi. Bor. Lekin buni kasb qilib sehrga qarshi ruqiya deb buni dalillarni o'zicha suiiste'mol qilib hadigi boshidagi suhbatimizni bittasi bu ham Abdulla bo'la ham. Oxirida heysi yo'qlar. Bular mana shu gaplardan o'zlaricha ma'no chiqarib olib dam solishlik holdingini tashkil qilishyapti. Yolg'on, aldanmanglar. Aldoqchi bular. Bular tekinxo'rlar. Odamlarni muammosidan foydalanib pulini o'zlashtirayotgan odamlar. Bular jinoyatchilar. Millatni muammosiga yechim emas, millatni muammosidan tomorqa yasayotgan odamlar. Har qanday kasal borsin, doktorga bor demaydi bular. Ya sanda dedi jin bor dedi. Sen sehrlagan dedi. Folbinlikni bir turi bu. Yana siz aytgandek aytishadi, men jinni o'zim ko'rdim dedi. Ko'rmagan. Gallyutsinatsiya holatidagi odamning gapini eshitgan. Yuqoriroq gapirgan ayol kishi misol uchun ana ashi jin deydi. Ana qismatisan jin degini. O'zi yo'g'on qilib gapirayotgan bo'lishi mumkin. Keyin bunda rosa ko'p omillar bor. Bir kuni bir kishi keldi. Ayoli shu uyga kirsa
Onun için tutkanağı tutup kalabilirken, cin kırvayla, rast okuşuptu onge. Ancak önce pulunu alışıptı. Ki ne maksan burada, imkanatım yok, şu başka hanadan çıkayım diyepti. Uşanda yakışı böyle hemen dedi. Ki ben gittim, bana şu dedi, bana şu ayarlı hidesi o. Kaynanaya hizmet kımayın deyip, özüge cin kırgallik hünarını kılı yaptı da, sen alıp çıkıp geçişin için tutkanağı tutup seni elde yaptı. Kim ayolga mı ettim ben? Cin kirmeydi dedim. Ne halde yapsın erkek iyiyiz dedim. Kirmeydi ki cin dedim. Ya içimde maşına kalan sabah dedim. Pardada durup yapır yaptı. Şuna kış ne kabul edin. Yolgan dedim. Siz özünüz hayalinizde şuna kabul yaptı dedim. Doğrusunu ettin dedim. Kaynana izden turgiz kemi yaptı mı dedim. Sanki yani doğrusu şuna kadar değil. Ne kadar saldım dedim. Ondan körü şu apçık geldi. Cin kaçtaki bu yan huda bir gen. Şimdi bunu ayetkeni var, itiraf kılıp. Ayetmekeni kanca böyle. Asasen ayollar. Cin kırıp koyarlar. Kupi de şuna kadar. Cin kırdı dese, erkekle beçerlerle nemesi bulsa kurban kıladı. Ne tutarsan böyle deydi. Kız bala beçeri. Ve bu ruhi boşlukla alakası var. Hazır. Rosa aperiskopeygen davır. Doğru mu? Şuna kadar közüyüzü şamgalat kılıp, şuna kadar narsalarını vaada kılıp, pul yüzü op koyup, yok şu böyle. Telefonunu uçurup koyan, uyunu topamayız. Oşa sizden pullu o günce, ne bakıldı? İçinizde kırdı o. Doğru mu? Ruhi boşluğunuzdan faydalandı. Bu yem şu. Ruhi boşluğu bor adamge, kelip sanki cin kırgen dese, boldu, o düştü. Aperisi koluga düştü o. Huddu şu maniyor bu. Sihirge karşı, rukiyeye rukiye okuyman, Mısır'dan kegenman, undağıdım, mundağıdım degen adamlar. Eğer okuyan damı için pul, talep kılmese, mayli. Dam saldırsa boladı. Uşan diyem, şeriat çigarası da. Bir cahide bir ayağılmış, ne kadar işti. Kaynatası bile eri geldi. Şimdi siz bormasaydı bu miydi? Şimdi... İri razı mesra bulup dururken eken, şu dam saldırış ki, dedesi dam saldırış ki reydi yetken eken, şu ne kadar bulup dururken eken. Yürüyün bir ağızı yaklaşık yürüyün, mahallemizde eken, tahminen 200-300 metre narrağında. Hadır cinkeşem keli yaptı dedi. Dedesi çakırıp koyuyken, bana bağırdım. Beni görüp atıp kaldı. Bana o adamı tanıyım ben, beni yakış tanırken. Atıp kaldı. Ayoldan soradım. Kanak dam soradım desem, tomakadan uçla oğlu dam sorarken. İrini hatını çıkarıvarırken, İrini kaynatasını. Bigane erkek, bigane ayağını tamakadan uçluvattı. Kim onge ettim? Okey siz ne kadar yapsın dedim. Ama ben de Hazreti kitabından okup, hadis ve hayattan faydalanıp, bana kadar yapmam, bana kadar yapmam dedi. Kayır da var bigane hatını tamakadan uçluvattı, dam salış. Okey ben kursatayım dedim. Yani tülü eğlenmeye kaldı. Kudadan korkayım dedim. Kim bunge yerige mi ettim? Uzun damsal dedim, uzun. Fatiha'nı bilesen mi? Yettim et topu damsal buldu. Bir beçara hanadanlı hanavayran kılışken. Her bitti damsal işliği 400 bin, 500 bin. O hatınge ettim ben. Kızınızda doktorga abar dedim sen, yok deydi. Doktorda kımmet deydi. Ha bunge kança sapladıyız? 10 milyon deydi. Ha 10 milyonda yettim ette 8 metrin içine alası bu kızge. Kız 16-17 kere yapken payet, garmanalını uzgariş. Her kanaka adam uzudaki uzgarişlerden eğer itikadı sağlam bulmasa, müstahkem rükunge süyenmegen bulsa, doğduraydı. Her kanaka adam da doğduraş buladı. Ya o kız doğduragen payeti de cinkeşka ropara bugen, cinkeş onu muşuk sıçkan hıkboyu. Kız miyav miyavdan başka nasıl yapırmayaptı. Bunun içine muşuk cinkir vagen de deydi. Muşuk cinli indi işte şimdi. Aldamaylar bunu dedim. Bunu saplaylar pulunu abarıp doktorga abarıylar. Bunge kız beçara abba abıp durdu. Bunda C vitamini yetişme yaptı. Kalsiyisi yok bunu. Bunu D vitamini var. Kuyaştan az gün enerji alsın. Koçada yürüsün. Avukatını vakti de yesin. Yakışı olup getirdi. Doktorga abar mıydı? Cinkeşem şuna kadar. Doktorga var mı dedi. Doktor dedi koy. Bazıları ayıp koyadı. Doktoran beçara bunu keseri yok dese doğru cin yap. Bu cindir bu dedi. Kim bir şeyler mi yazdık biz? Şerim miyem bir kop koysaya bunları gel. Ne mi olsa cinkirgen deyi uğradı. Hatta cinge cinkirgen dedik içi de. Şu postunu tarkatmagen giyem cinkirgen deyip koyduk o horada. Yani biraz sarkazm kılıptı. Yalgan giyem. Cinli tekişi var.
Qur'oni Karim ribo yeganlarni zikr qilgan. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbatuhu ash-shayton min al-mas. Mas o'shatda. Min bayoniya. Masdan bo'lgan. Ya'ni tegishlikdan bo'lgan shayton tekkanlik. Jin urgan deydi-yu. Jin urgan shu. Jin urgan bo'lish ehtimoli bor. Jin zarar yetkazib qo'yish ehtimoli bor ba'zi joylarda. O'sha axlatxonalarda yursa, betahorat yursa, o'ziga qaramasa, shunaqa ehtimoli bor. Lekin jin insonni ichiga kirib olib boshqarmaydi. Ba'zi qovullar bor, qovullarni kuchini bu yengadi. Jin kirdi, kiradi. Ukhruj ya aduvalloh hadislari barchasi ohot. Qur'onning mana bu oyatini istisno qila olmaydi. Jin tegishi bor. Ularga murojaat qilgan odam ham soddalik qilyapti. U anu afiris. Sodda bor joyda afiris bo'ladi. Siz aldanishga moyil bo'lganingiz uchun aldoqchilar bo'ladi. Aldanishga moyil bo'lmagan odamni aldasha olmaydi. Umar radhiyallohu anhu ning gaplari bor. Men deganlar birovni aldaydigan darajada pastkashmasman, birovdan aldanadigan darajada ahmoq emasman deganlar. Biz aldanmasligimiz ham kerak. Bular aldoqchilar. Bu shaxs mana shu mavzuga ozgina yaqinroq. Bu qishloq joylarda shunaqa bu imomlarga ham ta'lim narsada uzrini. Shunaqada ko'payib ketdi hozir. Mana shunaqa sehr jodu qiladiganlar, folbinlik qiladiganlar. Yo'q. O'sha mana bitta imom hozir ikkinchi nikoh o'qib qo'ysa, jinoyat javobgarlik qo'ydi. Jarimani qaytartib qo'ydi. Nima uchun shu imomlar o'sha hokimiyat vakillari bilan birlashib, shularga bir chora yo'q. Misol oddiy xalqni vasvasaga tushirishyapti. Qishloq joylarda ko'pda bu narsa. O'shunaqangi rasmiy doiralarda ham o'zini jinkashi bor odamlar ko'pda. Meni jin o'qiydiganim palonchi deb qo'yadi. Katta-katta odamlar bo'ladi. Majlislar bo'lsa, majlislar zalini atrofiga o'zini jinkashlarini qo'yib qo'yib o'qitiradigan o'sha mas'ul odamlar bor. Qoziga shikoyatga borsangiz, qozi o'zi sizdan shikoyatchi. Nima qilasiz? Dardingizni kimga aytasiz? Mana shunaqa vaziyatlar ham bor. O'zi oddiy sodda odam bechoralarni ham shilyotibdi. Lekin u folbinlar, anaqalarni katta-katta odamlari bor. Eng katta qimorboz ham folbinning uyida. Oshig'im olchi bo'lsin deb o'tiribdi bechara. Boshqalar ham shunaqa. Dindan, diyonatdan. Buni yechimini boshqa yo'li yo'q deb o'ylayman. Bitta yo'li dindan, diyonatdan odamlarning saviyasini mo'tadillashtirmaguncha bu yo'qolmaydi. Odamlar diniy saviyasini mo'tadillashtirganda o'zi ajratib ololaydi. O'zi ibodat qilmaydi, namoz o'qimaydi, to'g'ri yurmaydi deb boshimga balo kelmasin deb borib jinkashga dam soldiradi. Bir dam sodir bo'ladi, o yengil tortdim deb yana ketaveradi. Bu yerda porani ham olaveradi, birovning haqqini ham yeyaveradi, zulmni ham qilaveradi, o'g'irlashib ketdim deb borib endi jinkashga dam soldiraveradi. Bu muammo bor bu. Qatta bor, diniy savodsizlik tarqagan joyda bor. İlim tarqagan joyda yo'q bu narsa. Tushunarlimi? Masjidlarni bezashlikka ajr yo'q. Ulamolar ittifoq qilgan bunda. Masjidni bezashlik muboh. Muboh amal. Masjidlarni asosiy ustuni, tepasi, qasdi sharoiti yaxshi chiroyli qilishligi yaxshi. Lekin o'sha jimjimador qilish, ziynatli qilish odamlarni ibodatdan chalg'itadi. Bizni cherkovlardan, bizni masjidlarimizni cherkovlardan farqi soddaligi deydi. Soddaligi, odmiligi kirsangiz bir dunyodan uzilasiz. Masjidga kirsangiz dunyodan uzilasiz. Xotirjamlik joyi. Shunaqa bo'ladi. Ha, balandroq bo'lishligi, chiroyli bo'lishligi, tagi issiq, atrofi o'ralgan, chiroyli bo'lishligi yaxshi. Lekin ziynat, keraksiz ziynat. Masalan, shu oppoq devor turibdi. Bunga hozir nimanidir jimjimador qilsangiz, nima foydasi bor namozxonlarga? Foydasi yo'q. Shariat ham aytadi, foydasi yo'q, muboh. Qilsa muboh, savob yo'q. Endi
Bir yerde aç adam tursa onu kılsa günahkar bo'ladi. Onu pulunu açga veriş gerek. Hazır. Şu çünçelerini hem doğrulaş gerek. Masjidler haddan ziyat, acayip tarzda kuruluyordu. Taharat khanaları ge 5. Kayılı kalas. Uzbekistan'daki şarayı cüdeye acayip. Masjidlerini hem oğlam şumul kıptaşarı yaptı. Lekin uşa katta miqdordagi pulni ziynatga saplab olish doğru emas. Doğru emas. Uşa ziynatga saplangan pulni bir yetimge, bir talebege, bir ahli ilimge, ilmiga, kitobiga saplansa katta ma'naviy meros qoladi-ya. A, endi meni pulim xohlasam qilaman. Mazlum shunaqa-da. Nima deysiz endi? Bechada qolganini qilgan, buninga qilma desangiz qilmayapti, indamayapti. Odamlar tilimiz qisiq. Lekin biz aytib qo'yyapmiz, yosh bolaga o'xshab. Podshoni yolg'onchiligini aytib qo'ygan-ku bir yosh bola. Bolalik qilib aytib qo'yaveramiz lekin. Qabul qilgan qisin. Bu kişi kendi cevap kurdu. Şimdi bugün de talebe bana şu zaman ulamalarını dinlensin de nasihat kıldı. Şimdi benim için yapımı demokşumu gönlüm. Bugün de imamlara çıkıp uzun yarışan ilimler var. Lekin şu maruzası da kendine bir çeygene var da. Bu soru için şu çift devirgenler bizler de aynen bu şu kent tabağımızdan faydalanırdık ki bu soru. Hicabda açık yapar olmadı şüphe geçer, mektep, fikirli başka ve sakallı. Onlar aynen bu şetanlarındaki hücum kıldı. Kim hücum? Yaşlı okulları dinleştirdi başlattı. Dimaşçı bu kadar bu şey güzeldi. Bu şey bu mağdur başı, kaç yer içi gerası var? Hop. Uzi asli biroz subliminal savol bu. Bunga o'xshagan savollarga ko'p javob berdim men. Birinchidan, aksar xalq imomlarni tinglayapti. Buni statistika qilib o'lchagan odam yo'q. Maydonga bir savolni tashlashib, mana Abdulloh Zafar ham eshityapti degan gapni o'zi xolos. Statistika bo'yicha aksar aholi imomlarni tinglayapti. İçimizde imomlar o'tiribsizlar. Har kuniga bo'lmasa haftasiga 10-15 ta odam kelib dardini aytyapti sizlarga. Masjidga jumaga eng kichkina masjidimizga 500 ta, 200 ta, 1000 ta, 10 ming tagacha odam kelyapti, imomga kelyapti. Ijtimoiy tarmoqda o'tirib olib odamlarni boshini aylantirayotganlar ijtimoiy tarmoqni egallab olgani uchun butun dunyoni egallagan ko'rinyapti. Unaqa emas. O'ta oz va o'ta saviyasiz qatlam ishladi ularni. O'ta oz va o'ta saviyasiz qatlam va chetga o'qigani, ishlagani borgan va o'sha joyda YouTube'ni ko'rgan, boshqa narsa, o'zi asl namozxonam bo'lmagan biri ko'pchiligi. Boradi, ishlayapti, atrofda hamma namozxon, xijolat qilib namoz o'qishni boshladi. O'qigandan keyin YouTube'ga kirib Abdulloh Zafar eshityapti, atrofdagilar eshitgani uchun. Kelyapti-da va u dinni eng katta mujtahidi bo'lib gapirishni boshlayapti. Bunga aldanmaslik kerak. Endi siz aytayotgan gapni to'g'ri jihati bor. To'g'ri jihati nima? O'sha qo'liga qurol olgan odamlar ham bizni eshitish kerak edi. Aybimiz bor bizda. Ha. O'sha masalalarda imomlar gapirish kerak edi. Aytilgan edi. Voy, gapirsin imomlar deb. Hazrat rahimahulloh qancha gapirdilar? Voy, imomlarga qo'yib beringlar, hizbiylarni qamashdan foyda yo'q. Qamasangiz bular to'g'ri ekanmiz deb o'ylaydi. Bularni ulamolarga beringlar, 3 oyda to'g'rilaydi. Siz hozir liboy bitta hizbiy kelsin, gaplashib o'tiring, tushuntira olasiz dinni. Siz bilan ro'baro qilinmadi-da, uni ushlab turib, varaqasini bo'yniga qo'yildi-da, borib qamaldi. 20 yil o'tirdi. 20 yil u to'g'ri tuzalib chiqqani yo'q. Yana qaytadan men to'g'ri ekanman, haq ekanman deb chiqdi. Bu endi hech kim aytmagan gaplarni gapiryapmanmi? Siyosatda ham bitta manfaati bor edi. Tashqi siyosat bo'lsin, ichki siyosat bo'lsin. Chunki siyosatda oltin qoida bor. U nima? Muvozanat. Balans degan narsa bor. Siyosat agar balansni ushlab bilsa,
eng zo'r siyosatchi balansni ushlay olgan siyosatchi. Masalan, e'tiborli ulamolar bormi? Bu ulamolarga ertaga xalq ergashib ketib, iqtidorga zarar yetkazib qo'yish xavf ehtimoli bormi? Bor. Bunga muqobil yo hizbiy turish kerak yoki salafiy turish kerak. Shunaqa siyosatchilar bo'lgan, tashqarida ham shu siyosatchilar bor. Bundan manfaatdor bo'lishgan, bu real hodisa bu. Bir joyda bir ahli ilm va'da bergan. Men degan bitta emas, 200 ta hizb tahririni o'tirib, o'tkizib qaytaraman degan. Menga imkon beringlar degan. Insofli o'zini mansabidan mas'uliyat sezgan rahbar toifadagi bir odam unga imkoniyat bergan. Bo'ldi, senga imkoniyat, harakat qil degan. Bir oyga bormasdan 250 ta taxminan hizbiy orqaga qaytgan. Shogird bo'lgan haligi odamga. Va aytgan, shuncha odamni hizbiy qilganman, shuncha odamni bu joydan qaytarmaguncha ko'nglim o'rniga tushmaydi. Ahli sunnaning da'vatchisi bo'lgan bolalar. Shu odam aytibdi menga, shu odam ahli ilm. Kechqurun deyapti, 3 ta odam keldi deyapti. Podvalga olib tushdim deyapti. Nima qaytaryapsan bilan deyapti. Ya men bilmadim, menga rahbarlar buyurguncha qaytaryapman. Nima qaytaryapsan? Bular bizni tomorqamizmi degan. Ha, bular borligi uchun biz ishlayapti degan. Ularning hammasi qamalib ketdi, keyinchalik jinoyati fosh bo'ldi. Ko'p ishlar ochilib ketgan, ochilmagan ko'p narsalar bor. Endi men deganim, bular xuddi hozir siz to'g'ri ma'noda so'rayapsiz. Mana shu savolni yuzaga chiqarish uchun tashkil qilingan narsalar, muvozanat uchun kerak ular. Mana qanchadan bir qichqirib o'tiribman men. Chiq, bittang chiq, yo'ling haq bo'lsa ergashaylik deyapman. Chiqa olmaydi. Yuzmi yuz kesin, ko'radi. Kim ilmga ergashyapti? Kim salafga ergashyapti? Kim Qur'on sunnatga salaf fahmi bilan amal qilyapti? Kel, o'rtada hech qanaqa siyosatsiz gaplashamiz, gaplasha olmaydi. Nimaga? Ular siyosiy buyurtmaning odamlari. Siyosiy buyurtmaning odamlari. Ularni bu qilayotgan ishlari ko'pchilikni tashkil qilmaydi aslida. Ular sun'iy shaklda ishlayotgan sharlar. Shar qancha ishsa halokatga shuncha yaqin bo'ladi. Katta ko'ringan bilan u uzoqqa bormaydi. Eshitni maktab, eshitga da'vat qilgan Abdulloh Zufar bezbetlarcha 4 yil o'tgandan keyin eshitni tanqid qilib, eshitdagi asrga tushgan ayollarni sallar adashding deyapti. Mana botimning ahvoli shu, buyurtmaning ahvoli shu, Qur'on va sunnatni to'g'ri tushunmay gapirgan odamning ahvoli shu. Biz qaysi gapimizdan qaytdik shu kungacha? O'sha gapimizda turibmiz. Ahli sunnani haq deyapmiz, Maturidiylarni haq deyapmiz, Ash'arilarni haq deyapmiz. Eshit chiqqan kuni botil degan edik, yo'q bo'lganda ham botil deb turibmiz. Buni orqaga qaytganimiz yo'q. Kecha oq qora deb qo'y, bugun qora deyotganimiz yo'q. Endi o'sha balansni xohlaganlar ulamolarni tilini qisishdi. Senzura o'rnatishdi. Jihod haqida gapirmaysan, hijrat haqida gapirmaysan, bo'ldimi shu? Bo'ldi. Hijob haqida gapirmaysan, soqol haqida gapirmaysan. Bu nimaga qilindi buni? Bu maydonni qisib qo'yilsa, tashqariga maydon ochiladi. Buni bilmaydi deysin. Bilishadi. Maydon ochilsa, unga intiladigan odam ko'paradi. Intiladigan odamlardan nechta ushlansa, shuncha nima bo'ladi? Dehqonchilik. Ha, bu ish qilindi axir. Lekin inshaalloh robbil alamin hozir nimaga keldi hozir? Hozir o'sha hazrat rahimahulloh taklif qilgan narsaga keldi. Hozir o'sha odam tashqarida yuribdi. Ya'ni 250 ta xizmatini qaytargan odam. Hozir unga diniy idorani ulamolar kengashining taklifiga ko'ra o'sha odam hozir malaka oshirishda mana shu narsalarni odamlarga o'rgatyapti. Va hukumat hattoki bizning O'zbekiston hukumati buni o'zi targ'ib qilyapti. Chunki ish noto'g'ri qilinganligini ko'ryapti. Balansni bu tomondan ham qilsa bo'ladi. Balansda ulamolarga, ahli ilmlarga yo'l berib, uni ro'barosiga radikalni qo'yib qo'yish bilan emas, ulamolarni obro'sini o'ziga qaytarib berib, sunniy obro' kerak emas ulamolarga. Ulamolarni yo'lini ochib berilsa, bular balansni ushlab beradi. Ya'ni bu hukumat uchun xizmat qilmaydi ulamolar. Bular ulamolarning qilgan xizmati evaziga islomning balansi muvozanatda turadi.
dinni to'g'risini gapirganda odamlar sizga keladi so'raydi. Siz ochiq oydin gapirasiz. Ro'mol, hijob farz. Ha, soqol qo'yish sunnat. Misol uchun O'zbekiston Dorul Islom. Hijrat butdan vojib bo'lmaydi. O'zbekistonga jihod qilish mumkin emas. Qo'lingizga qurol olib Suriyaga borsang, noto'g'ri. Shunda ayta olasizmi? Umumiy ma'noda buni ayt, buni aytma. U minuski ish deydi. Hozir malaka oshirishda 1300 ta imom. Undan oldin bosh imomlar. Hozir hattoki O'zbekistondagi boshqa soha vakillarini ham olib kelishyapti. Shu diniy sohaga aloqador. Ularga ham dinni to'g'risini tushuntirishlikni talab qilishyapti. Va ko'stemasin, lekin aytarli darajada samara beryapti. Maydonda ilm to'liyapti. Odamlar endi eshitgan narsasiga laqqa ishonib ketib qolmayapti. Suriya Idlibda odam to'xtadi. Tasavvur qilyapsizmi? İlla tashqarida yurgan 5-10 ta odamni o'tirib yuborishga harakat qiladi, lekin katta patokka zarar yetdi ularni nazdida. Bu shu ya'ni senzurani olib tashlash, bemalol gapirishlik, ya'ni musulmon ulamolarga o'zini ishini qilishlikka to'sqinlik qilmaslik bilan bo'ladi. Bo'lyapti, inshaalloh shuni qilish kerak. Siz o'zingiz bitta madrasa bo'la olasiz. Qaysi yo'l bilan? Diningizga samimiy yondashish bilan. Hech bitta narsaga moyil bo'lmasdan dinni haqiqatini hikmat bilan, mavqizai hasana bilan, go'zal tadbir bilan aytib boraversangiz, Alloh subhanahu va taolo natijani, nusratni beraveradi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين كم انا خيلر دعا قلدين هيلر اوركي دعا قلي يلا دعا قلي خمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين امين Muhammed ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rahmetullah. Allahu ekber. Rahmet Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.